Gentra so'raganlarga bitta 2015 dan ko'rsatamiz. Pul yengilroq deb aytilyapti. Xo'p, bittadan like bosib, albatta obuna bo'lib qo'ysanglar, qiziqarli avtomobillarni o'tkazib yubormaysizlar. 2015 aka. 2015. Avtomatmi? Avtomat коробка, propan, gaz. Американка lar qo'yilgan. Yurgani qancha? 380 ming. 380 ming. Motor, ходовой, коробка lari? Yaxshi, ideal holatda. Ideal holatda. 2015. Краска si qanaqa buni? Замен kuzov bosilgan. Kuzov almashgan. Shunga yarasha yengilroq beramizmi, aka? Ha, pulini yengilroq qilib beramiz. Tabletka, propan, gaz. Necha pul qo'yaylik, aka? 6400 kami bor. 6400 So'rashaveradi. Bor. Bermaganinglar bo'lmadimi? Bermaganimiz 6000, yo'q, 5900 ga berilmadi shekilli. 5900 ga berilmabdi. Генеральный chiqadi, aka. Генеральный chiqadi. 50-60% puli borga Andijonga variant qilib beraveramiz. Qilib beramiz. Siz qisqaroq muddatga ekan, shuni ham hisobini olib qo'yinglar. Avtomobil bo'lsa, barterga, Daewoo mashinalari bo'lsa, kelishgan holatda olib borilar ekan. Nomeringiz? 88lik 024 04 44. Aloqaga chiqaverasizlar.